Demek, hürmetli aziz teletomoshabinlar, xizmatingizda Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist. Janob Rasul. Marhamat, marhamat. So'ralgan qo'shiq Captiva'ni aytib beramiz. Captiva. Janob Rasulning konsertlari haligi mayus bir chiroyli qo'shiqlar bilan sekin tepaga ketadi umidsam o'zlari ham shu Captiva'ga o'tirib olganda boshdan shu 120-130 tezlikda boshladilar. Tanirovka qilib oldi. Biz ham Captiva mingimiz kelyapti. Iloji bo'lsa shu zo'rtov haqida hali bir narsani shuni repetitsiya qildinglar shuni ishlatib yuborsanglar. Iloji bormi? Iloji bormi? Bizda bir anana bor shu reklamaga o'tish uchun shu qanaqadir nimadir qilib berishingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Bo'ldi, tayyor. Aha.